Assalomu alaykum aziz o'quvchi, sizlar bilan Kodi Lider jamoasi. Bu galgi video darslarimiz Git dasturi haqida bo'ladi. Umuman video darslarimiz Git haqida tushuncha, Gitni o'rnatish, Git ustida har xil amallarni bajarishni o'z ichiga qamrab oladi. O'zi e'tibor bergan bo'lsanglar, ko'pgina ish beruvchilar tomonidan ma'lum bir dasturlash tillarini bilishdan tashqari, ya'ni git ko'nikmasini ham bilish talab qilinadi. Nega? Chunki jamoa ishlayotganda yoki har katta bir proyektlarni qurayotganda gitsiz o'sha umuman talqinlarni boshqarish tizimisiz, ya'ni o'sha jarayonlarni tasavvur qilib bo'lmaydi va o'sha jarayonlarni o'z tartibiga solib qo'yadi. Shuning uchun ham ish beruvchi tomonidan git ko'nikmasini ham bilish talab qilib qo'yiladi. Hop, endi git haqida umumiy tushuncha beramiz video darslarimiz davomida. Demak, ketdik. Birinchi umumiy mavzuga kirib oladigan bo'lsak, git o'zi nima vazifalarni bajaradi degan savol bilan kiryapmiz. Uchta qismga bo'ldik, ya'ni uchta etapga. Birinchisi o'sha talqinlarni boshqarish tizimi haqida tushuncha, ya'ni o'sha talqinlarni boshqarish tizimi haqida umumiy tushunchani olsak, keyin uni ichida ikki qismga bo'linadi, ya'ni mahalliy talqinlarni boshqarish tizimi va markazlashgan talqinlarni boshqarish tizimiga bo'linadi. Shular haqida umumiy ma'lumot olgan bo'lamiz. Xo'p, birinchisi talqinlarni boshqarish tizimi. Talqinlarni boshqarish tizimi bu, ya'ni version control deydi. Har bir o'zgarishlarni versiyalab borish deb tushunsa ham bo'ladi. Endi o'sha talqinlarni boshqarish tizimi ne keyinchalik biz git deb ketamiz. Nega? Git bu o'zi dastur. Talqinlarni boshqarish tizimi asosida ishlovchi dastur. Demak, biz video darslarimiz davomida talqinlarni boshqarish tizimini git deb nima qilamiz? Aytib ketgan bo'lamiz. Xo'p. Git nima o'zi va nima uchun sizga kerak degan savol o'rtaga tashlanadi. Demak, git bu o'sha aytaylik har bir proyekt ochdingiz-u, lekin bir yoki bir nechta fayllarga o'zgartirishlar kiritdingiz va ularni boshqa kunlar jarayonida ma'lum bir o'zgartirishlar kiritib boryapsiz, lekin ma'lum bir kundagi o'zgarishga qaytish yoki o'sha holat o'zi qanday, fayl holati qaysi holatda edi degan bir savollar tug'ilganda, o'shanda sizga git yordam beradi. Albatta, bu jarayonda har bir faylni o'zgartirgan fayllaringizni iloji boricha o'sha anaqa gitdan ro'yxatdan o'tkazib qo'ygan bo'lishingiz kerak har bir o'zgarishlaringizni. Demak, o'sha har bir o'zgarishlaringizni gitdan ro'yxatdan o'tkazib qo'ygan bo'lsangiz, demak, siz eski holatdagi o'zgartirish kiritgan holatlaringizdagi o'zi qaysi holatda edi, nima o'zgarishlar bo'lganingizni degan bir savollarga javob ola bilasiz. Xo'p, keyingisi qaysi soha vakillari bu dasturdan unumli foydalansa bo'ladi? Bu endi dasturlash sohasida keng qo'llaniladi. Undan tashqari umuman ixtiyoriy kengaytmali fayllar bilan ishlayotgan dasturchi bo'ladi soha vakillari, umuman soha vakillari bundan unumli foydalansa bo'ladi. Aytaylik grafik dizayner yoki Word, Excel bilan ishlaydiganlar bo'ladi. Umuman shular bilan fayllarni ayirboshlash jarayonlarini ham yoki umuman shu fayllarni ayirboshlash, shu kabi bir jarayonlarni yengillatib beradigan dastur bo'lib hisoblanadi. Umuman olganda shu fayllar bilan ishlaydigan ixtiyoriy soha vakillari uchun foydali dastur. Xo'p, keyingisi, demak, mahalliy kompyuterimdan tuzayotgan proyektim o'chib ketsa, bu tizim orqali proyektimni qayta tiklay olamanmi? Albatta. Git bu talqinlar ombori bo'lgani uchun har bir talqinni, ya'ni versiyangizni o'zgartirishingizni, demak, ro'yxatdan o'tkazib borsangiz gitdan, demak, siz ixtiyoriy kundagi o'zgartirishlaringizni siz nima qilasiz, o'sha git orqali qayta tiklab olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda misol uchun o'chib ketgan taqdirda ham o'sha proyektingiz kompyuterdan o'chib ketgan taqdirda ham git orqali yana o'sha proyektingizni qayta tiklab olsangiz bo'ladi. Jamoa bo'lib ishlaganda ham bu tizim foydalimi? Albatta, jamoa bo'lib ishlaganda gitsiz jamoani tasavvur qilib bo'lmaydi. Jamoadagi ish jarayonini tasavvur qilib bo'lmaydi. Nega? Chunki har bir aytaylik 10 ta, 5-10 ta jamoada
xodim bo'ladigan bo'lsa, ular har biri qanaqadir fayllar ustida amalni bajarayotgan bo'lsa-yu, lekin ular o'zgarishlarni doimiy nazorat qilib turish kerak bo'ladigan bo'lsa, bu yerda o'sha git albatta kerak bo'ladi. Ya'ni git bu o'sha har bir qilgan odamni o'zgarishlarini ro'yxatdan o'tkazib, bu xodim bunaqa ish qildi yoki bu dasturchi bu ish qilgan edi, bu faylda bunaqa o'zgartirish kiritdi, mana shu kuni ma'nosidagi bir ma'lumotlarni o'zida saqlab turadi. Nafaqat ma'lumot, balkim o'sha fayllarni ham, butun fayllarni o'zida saqlab turadi. Demak, jamoa bo'shlaganda git bizaga juda zarur ekan. Mahalliy talqinlarni boshqarish tizimi. Mahalliy deyilyapti, bu local computer, ya'ni hech qanaqa internetga ulanmasdan turib, local o'zingizni kompyuteringizda ham o'sha git dasturini o'rnatib turib, faqat o'sha jarayonlarni bajarsangiz bo'ladi. Aytaylik, biror bir proyekt boshladingiz. U gitdan ro'yxatdan o'tkazib boryapsiz har bir o'zgarishlaringizni. Proyektimni mana moduli bitdi. Proyektimni endi bu moduli bitdi degan bir izohlar bilan nima qilyapsiz? Shu gitga ro'yxatdan o'tkazib boryapsiz. Endi nimadir bo'ldiki, qaysidir joyi programmani ishlamay qoldi va o'sha dasturni ishlamagan joyini, misol uchun aytaylik, 2 kun oldin bu narsa nima to'g'ri ishlayotgan edi va o'sha to'g'ri holatga qaytish uchun o'sha git sizga yordam beradi. Mana bu yerda version 1, version 2, version 3 deyilyapti. Rasmda ko'rib turganingizdek, o'sha aytaylik, oxirgi holatingiz version 3 bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri holat version 2 da turgan bo'lsa, demak siz version 2 ga qaytib turib, yana fayllaringizni qayta tiklab olsangiz bo'ladi yoki holatini ko'rsangiz bo'ladi. Shu kabi ishlarni bajarsangiz bo'ladi. Ya'ni bu yerda mana oxirgi holatdagi dasturingizda undan versiya 2-chi holatdagi dasturga qaytib olsangiz bo'ladi ish jarayoniga. Markazlashgan talqinlarni boshqarish tizimi. Aytaylik, bu yerda jamoa bo'lib ishlashni ham tushunish mumkin. Nafaqat jamoa, balkim bitta inson, bir dasturchi tomonidan ham bu ishni amalga oshirsa bo'ladi. Bu yerda mana markazlashgan deyilyapti, ya'ni markaz, umuman markaziy ombor boshqa joyda turadi. Ya'ni glavniy asosiy serverda turadi va o'sha server bilan muloqot orqali, ya'ni ish jarayonini fayllar ayirboshlash orqali nima qilinadi? O'sha hamma o'zgarishlar, ham jamoadagi hamma xodimlar o'sha o'zgarishlarni o'ziga olib turadi. Aytaylik, birinchi dasturchi tomonidan qandaydir bir o'zgartirish kiritildi va markaziy talqinlar omborga jo'natildi. Lekin bu ikkinchi dasturchida yo'q mana. Lekin shu jarayonda agar markazlashgan talqinlar omboriga tushgan bo'lsa fayl va ikkinchi dasturchi markaziy omborda o'zgarishlarni o'ziga yuklab oladigan bo'lsa va o'z-o'zidan birinchi dasturdagi bor o'zgarishlar ikkinchi dasturchida ham nima bo'ladi? Paydo bo'ladi. Xo'p, keyin ikkinchi dasturchi qandaydir bir o'zgartirishlar kiritib, yana markaziy omborga jo'natadi va markaziy ombordan birinchi dasturchi yana o'zgarishlarni tortib olganda, demak, ikkinchi dasturchidagi o'zgarishlar birinchi dasturchida ham paydo bo'ladi. Bu jamoa ishlaganda, bitta dasturchi bo'lib ishlaganda, misol uchun o'sha markaziy omborga o'zgarishlarni jo'natib turaversa, bu nima bo'ladiki, ertaga kompyuter kuyib qoladigan bo'lsa yoki local kompyuter kuyib qoladigan bo'lsa, shunaqa holatlarda ham unga markaziy serverda huquqi bo'ladiki, o'sha qayta, ya'ni o'sha oxirgi o'zgarishlarni, markaziy serverdagi oxirgi o'zgarishlarni yana qayta tiklab olsa bo'ladi. Ya'ni mana shunaqa imkoniyatlariga ega. Mana markazlashgan talqinlarni boshqarish tizimi uchun ishlatishimiz mumkin bo'lgan dasturlar quyidagilar havola qilinmoqda. Bu yerda GitLab, GitHub, Bitpacket kabi markaziy serverlar bor. Bu yerda o'sha o'zingiz ro'yxatdan o'tib turib, ular ishlatib ko'rishingiz mumkin, ya'ni ishlatib ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari biz ham videolarimiz davomida shu narsalarni ishlatamiz. Biz video darslarimizda shu Bitpacket misolida ko'rsatishni rejalashtiryapmiz. Bulardan ko'ring, ro'yxatdan o'ting. Kichkina misollar berishgan ishni boshlab olish uchun. Umuman olganda bizdagi video darslarimizda ham bu narsalar inobatga olingan. Jamoaviy ish olib borish jarayonida mana 3 ta dasturchi tomonidan ish jarayoni ketyapti. Video rasmda ko'rib turgan bo'lsangiz,
Aytaylik, birinchi dasturchi o'zgartirish kiritdi va markaziy nima serverga jo'natdi. Lekin ikkinchi bilan uchinchi dasturchida bu o'zgarishlar yo'q. O'sha paytda ikkinchi va uchinchi dasturchi markaziy serverdan o'zgarishlarni tortib oladi va ikkinchi va uchinchi dasturchida ham bu o'zgarishlar paydo bo'ladi. O'z-o'zidan ikkinchi va uchinchi dasturchilarda ham qandaydir bir o'zgarishlar bo'lgan bo'lsa, ularni markaziy serverga yuklaydi va u serverdan yana boshqa dasturchilar tortib olishi orqali ularda ham bu o'zgarishlar paydo bo'ladi. Umumiy jarayon shunaqa. Umumiy jarayon, ya'ni markaziy serverga o'zgarishlar jo'natiladi va qolgan dasturchilar bu o'zgarishlarni doimiy o'zgarishlarni o'ziga olib turadi va hammada bir xil tempdagi jarayon ketadi. Izlanishlarimizni olib borayotganda o'zbek tilidagi mana Gitni o'zi sayti bor, original sayti. Shu original saytga bo'limlarini o'zbekchaga tarjima qilingan variantlari ham bor. Buni ustozimiz Fahriddin Boltayev tomonlaridan qilingan. Birinchi darsimiz shu, kirish qismi shundan iborat edi. Keyingi darslarimizda qanaqa o'rnatiladi, keyingi jarayonlar qanaqa ishlar olib boriladi, shular haqida gaplashamiz. Bugungi darsimiz shu edi. Keyingi darslarimizni kuzatib boring. Ko'rishguncha, xayr.